Assalomu alaykum, aziz do'stlar, chorva olami nomlashlari. Mana bugun 2026-yil 29-mart sanasida Qashqadaryo mol bozoridan mayda katta mollardan videosini qilamiz. Agar kanalimizni yangi bo'lsangiz, o'ng taraf qizil pastasdan bosib, qo'ng'iroqchani bosib qo'ying. Agar videomiz yoqsa, layk bosib o'tmang. Endi biz videomizni boshladik. Aka, nechi pul ekan sog'on sigir bu? 25 deyapman. Balashasi nima ekan, xo'rozchincha? Nechinchi balasi ekan bu? Uchinchi balasi aka. Uchinchi balasi ekan. Bunday sotsa. Aka, bozor qancha so'rab turibdi? 20 million. 20 million qo'yaman. 20 million. Moshka, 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 moshka. Yuvosh, yuvosh. Yosh ekan, ha. Bo'ldi, nima ekan, ha. Bu nechi pul ekan sog'insiz? 30 million. Balasi qani mana? Bolasi hali ho'kizcha. Balasi nima ekanda? Ho'kizcha aka. Ho'kizcha? 8 ta 10 ta suti bor. 8 ta. Nechinchi balasida? Ikkinchi bolasi aka. Ikkinchi balasi. Umrlar bilan o'tgan. Oz. Balachasi. Ho'kiz dedingiz-a mana? Ikkinchi balasi. Ikkinchi balasi aka mani. Ikkinchi balasi. Sigirni o'zing. 4-5 kun bo'lganmi endi tug'ilganda? Yo'q, bir hafta bo'ldi. Bir hafta bo'ldi, kindilar tushmabdi-da. Ha, bir hafta bo'ldi. Nechi pul so'rab turibdi bozor? 25,5 bilan so'rayapti. Tepmadimi bu? Bemalol Yuvosh ekan mana. qancha so'rsa ham Qancha so'radi bozor? 25,5 bilan. 25 lira. Nomerni ayting. 94lik 94lik 990 90 40 90 40. 40. Bu nechi pul ekan sog'on sizga? 25 pul. Balachasi nima ekanda aka mana? Irg'ochi. Nechinchi balasi ekan? Uchinchi balasi. Yoshgina ekan. Chiroyli tushyapti. Qancha so'rab bozor? 21,5. Nechinchi balasi dedingiz buni? Uchinchi balasi. 21,5 so'rab. Ha, tepmagan, tepmagan soat. Nechi pul ekan bu sog'on sizga? Qancha ekan? 30 million. Balachasi nima ekan? Ho'kizchami? Balachasi. Aka, bolasi ho'kizcha. Ho'kizcha. Bola ho'kizcha. Nechinchi balasi? Birinchi bolasi. Indamagan boshi. Qimirlamaydi aka. Birinchi balasi dedingizmi? Birinchi bolasi. Bozor qancha so'rab Husan turibdi? bu yoqqa ketyapti, Husan. Bozor. Bozor aka 25 million so'rashyapti. 30 dan aytilishimi? 30 aytilishi, birinchi bolasi. Ho'kizchasi ekan. Qaysi kanaldan ko'ramiz buni? Bunimi? Bormi yana bulardan? Izi bor aka. Nomerdan ayting hozir. 50lik. 50lik. 500 500 87 06. 87 Ho'kizcha tuqqanlari 06. bor. Birinchi tug'im, yaxshi yaxshi mollar bor. Telefon qilaversan, aka, yuvoshligiga bir hissa mol, yuvoshligiga bir hissa. Bacha soqsa ham qimirlamaydi aka. Bo'ldi, bo'ldi. Aka, nechi pul ekan sog'on sigir bu? 40 million so'm ekan. Balachasi ho'kizchami deyman, ha? Shun balasi? Nechinchi balasi ekan bu? Birinchi balasi 40 million. Aka, bozor qancha so'rayapti uni? 32 million so'rayapti. 15 ta sut bormi deyman, ha, 15 ta. 12 ta beryapti. 12 ta? Ha, qarang debdi. Qanday soqsanda ham indama. Xalq tutmaydi, bacha so'rmaydimi? Bo'ldi, shuni so'ra. Bering shuni, boringlar aka. 12 ta beryapti ekan. Aka, nechi pul ekan bu sog'on sizga? 25 million. Balachasi nima ekan buni? 16-cha. Nechinchi balasi aka bu? Uchinchi balasi ekan. Aka, qancha suti bor mana? Qancha sut beradi? 10 ta. Nechi pul so'radi bozor? 23 million bermadingiz. 23 million so'rabdi. Aka, nechi pul ekan sog'on sizga? 42 akasi. 42 million. Eston ekan, ha? Birinchi balasi. Shunday. Nima ekan balachasi? Erkak. Ho'kizcha. Bozor qancha so'rabdi? 34 million. 34 million. Qani sog'gan? Indamagansiz. So'rab turibdi, bermas. Birinchi balasi. Nechi pul ekan bu sog'on sizga? 35 million. Ho'kizcha ekan balasi. Nechinchi balasi? Ikkinchi balachasi. Bozor qancha so'rayapti? 30 million. 30 million so'rab turibdi. Stoq qotdi. Ikkinchi balasi. 5 kunlik ho'kiz ekan. 35 million deyapti, bola kam bor. Ho'kizcha bolasi aka, ko'rsatavering. Bu nechi pul ekan sog'on sizga? 45 deyapmiz aka. 45 million. Bozor 38, 37. Yo'q. Balachasi nima ekanda? Urg'ochi aka. Irg'ochi g'unojincha. Nechinchi balasi aka bu? Uchinchi balasi. Uchinchi balasi. Qancha so'rab turibdi bozor? Bozor 38, 37 turibdi. 38 millionga so'rab turibdi. 20 ta 18 sut bor. 20 ta 18 sut bor deyaptilar. Bering shu ho'kiz uchun. Yillar katta katta ekan. Aka, yuvoshgina aka. 20 ta sut. 20 ta suti bor deyapti. Bir haftalik o'chasi aka. Katta ekan. Ha, ayting nomer. 93lik 93lik 854 854 08 08 96. 96. Aloqaga chiqib ko'rasizlar. So'raganligi. Bu nechi pul? Bu nechi pul ekan sog'on sizga? 25 million deyapti. 25 million. Balachasi nima ekan bu? 13-chi. Aka, nechinchi balasi ekan bu? Uchinchi balasi. Uchinchi balasi ekan. Aka, bozor qancha so'rabdi uni? 20 21 so'rayapti. 20 21 millionga so'rab turibdi. Cho'latani? Ha, yetib ketdi. Aka, nechi pul ekan bu xo'rozi? Qancha deyapsiz buni? 27. Balachasi nima ekandi buni? Irg'ochi. Nechinchi balasi? Ikkinchi balasimi? Birinchisimi? Aka, nechi pul so'rabdi bozor? 23 24 million so'rabdi. Aka, nechi pul ekan bu sog'on sizga? Qancha deyapsiz buni? 35 million. Balachasi ho'kizchami? Ha. Bu nechinchi balasi ekan? Uchinchi balasi. Uchinchi balasi. Shu savdosi bo'lyaptimi? Qancha chiqdi bu savdo? 28 million 500. 28,5 milliongacha so'rab turib savdosi bo'lib turibdi hozir. 10 ta suti bormi deyman, ha, 10 ta. 10 ta suti. Tog'a, nechi pul ekan bu sog'on sizga? Shun balasi? Balachasi nima edi? Ho'kizchami? Urg'ochi. Nechinchi balasi? 5-chi balasi. Bilish kerak. Yelinni qarang, yelinni. Qancha suti bor mana? 15 ta bormi deyman, ha? 10 10 ta beradi. 10 ta? 10 ta. Qancha so'rab turibdi bozor? 28. 28 ming. Balasi mana urg'ochi. Nechi pul ekan bu sigir, sovg'on sigir? Qancha deyapsiz buni? Ha? Qanchadan olamiz? Aka, qancha bo'ladi sovg'on sigir bu? 35 deyapman aka, kam bor. Balchasi nimada buni? Buni ajim bo'ladi. Murojaatchi. Nechinchi balasi ekan bu? Qancha so'rab bozor? 29 million so'rayapti bozor. 29 million so'rab turibdi ekan. Bu ham sizdanmi? Yo'q, bitta shu. Bittami? Suti zo'r, bolasini qarang. Yaltiraganda balchasi ham. Qaymog'i zo'rda, qaymog'i. Qani? Mana. Yuvosh ekan. Zanjirchi bosyapti shakasi. Kelishtirib beramiz aka. Ayting, nomerni ayting. 93 Yordam bo'lak 93lik. 422 422 38 38. 38 38 aloqa chiqaverasizlar. Bo'ldi. Xohlagan turda mol topib beraman aka. Bilaman, yordam bo'ladi. Bu nechi pul ekan sog'in sigir? Kimdan ekan? Sizdan? 60 deyapmiz aka. 60 million. Balachasimi, ho'kizchami? 16-chi. Nechinchi balasi ekan bu? 4-chi buzog'i aka, 3 ta tuqqan uni. 4-chi buzog'i. 60 million kami bor. Bozor qancha so'rab turibdi? 50. Bu qancha sut bor endi? 30 litr bor, 25 ta garantiya. Nimaga? Chapidan borasiz, o'ngidan bor aka. Ya bo'ldi, bo'ldi. Ya bo'ldi, bo'ldi. Ishlagan vaqtdan o'qisa bo'ldi. Ha, bo'ldi. Molda baribir lekin esi bor. Qancha so'rab bozor? Bozor qancha so'rab turibdi? 52 million so'rayapti. 52 million so'rab. Qaymog'i ham juda zo'r aka. 4 kunlik 5-6 kunlik Nomer tayinlamizmi? Bormi yana bular? Yozing. Ayting nomer. 95lik 95lik 665 665 33 39 33 39. 39. Aloqa 10 million chiqarasizlar. pulni olib kelib sinab ko'rursin, garantiyasi bor 25 litr. Bo'ldi, bo'ldi. Endi ham qarang.